Biz o'zbek tilida yangi kuzgi ko'rsatuvni taqdim etamiz. 15 daqiqada. Dushanbadan jumagacha. Biz dunyoda bo'lib o'tayotgan o'ta murakkab voqealarni tahlil qilib, aniqlik kiritamiz. Xotin-qizlar muammolari va yoshlar uchun ilhomlantiruvchi hikoyalarni yoritamiz. Tarix va madaniyatimizga esa alohida e'tibor qaratamiz. Siz qayerda bo'lmang, biz BBC'ning eng yaxshi guzorishlarini yetkazib beramiz va Afg'onistonni dunyoga tanitamiz.